kuchlar bugun talablarga binoan, ya'ni aksariyat atrofimizda bu kasallik bilan azob chekayotganlar ko'p bo'lgani uchun uchshoqli nerv nevralgiyasi va yuz nevralgiyasi haqida ozgina bo'lsa ham qisqacha tushuntirish beraman va mana shu kasallikda asalari zahri, ya'ni apiterapiya qanchalik foyda berishi, ya'ni qanchalik samara keltira olishi haqida ham qisqacha tushuntirish beraman. Chunki uchshoqli nerv nevralgiyasi bilan azob chekayotgan odamlar juda ham hozirgi vaqtda oramizda juda ham ko'p. Nechidir yil, nechidir oylar davomida mana shu azob bilan azoblanib kelyapti. Buni dardi qanchalik kuchli og'irligini faqatgina mana shu kasallikni boshdan o'tkazgan odam his qila oladi. Chunki bu kasallik og'irlik darajasi tug'rudan keyingi ikkinchi darajali og'riq hisoblanadi. Endi o'zingiz bu yog'ini tasavvur qilsangiz bo'ladi qanchalik ularga qiyinligini. Bu kasallik qanday boshlanadi? Buni sabablari juda ham ko'p. Masalan, sovuq havoda bosh aylanib yurishdan boshlanishi ham mumkin yoki terlab qolib, boshingiz terlagan holatda shabadaga yoki mana oyna orasiga oldiga kelgandirsiz yoki yana bo'lganda sochlarimiz yaxshi quritmagan holatda ro'mol tagida bo'lishi mumkin, qurib qoladi o'zi yoki sochiq o'rab olib, sochiqning ichida qurib qolgan bo'ladi. Bu ham juda ham noto'g'ri. Mana hozir internetlarda ko'p chiqyapti, mana ayollarimiz yaxshiroq biladi, sochiq boshingiz yuvgandan keyin sochini o'rab olasiz-da, уже qanchadir vaqtdan keyin sochini olsangiz, уже boshingiz qurigan, ya'ni sochlaringiz qurigan holatda. Bu juda ham noto'g'ri. Sochni haqiqiy oxirigacha quritish kerak. Sochingiz qurigan bilan soch tagidagi teri eng kamida 2 soatda quriydi. Biz buni sochimiz vroje quridi, fenda ham quritamiz 15 minut uzog'i bo'ldi soch quridi deb ko'chaga chiqamiz. Yo'q, bu juda ham noto'g'ri, chunki sochingiz qurigan bilan teri qurimaydi, teri osti qurimaydi. Mana shular bilan sekin astalik bilan har xil kasallik kelib chiqadi. Nervlarimiz eng nozik, biz nimalarimiz, nerv tolalarimiz juda ham nozik bo'ladi. Ular shamollashib juda ham oson. Shuning uchun ehtiyot qilasiz. Mana shu yuvinganda, cho'milib chiqqanda, boshingizni yuvganda ham juda ham ehtiyotkorlik bilan harakat qiling. Bu ham bir nevralgiyani boshlanish sabablari. Yana tishimizdagi kavaklar. Bekorga aytilmaydi, stomatologiyada ham mana shu karies bo'lgan joylarni vaqtida plombalatib yopish kerak. Bu ham og'zimiz orqali, tishlarimiz orqali shabadalar mana shu ochiq turgan nerv, chunki nerv kanal ochiq bo'lib qoladi. Mana shu tranishni nervni, mana tishlarimizning nervlari, tolachalari, asab tolachalari bu mana shu tranishnlarga ulangan. Bular hammasi sistema bir xil. Tranishni nerv degani mana shu joydan kelib, mana tranishni 3ta katta shoxlarga bo'lingan. Bu endi 3ta katta, uni endi mayda-mayda shoxchalari ham bor, lekin asosiysi 3ta katta shox. Bittasi mana shu joyda mana keladi. Ikkinchisi yuz tepa jag's nerv tolasi va pastki jag' mana shu joygacha ikki tomondan keladi va uni mayda-mayda shoxchalari tumovlar. Burun orqali gaymarit bo'lgan holatda yallig'lanish holatlari mana shu gaymaritni pazuhalarimizda yallig'lanish uzoq vaqt qolib ketsa, bu ham mana shu yuz nevritini keltirib chiqaradi. Quloq shamollaganda ham bu ham asab tolalarini mana shu nerv katta kanal o'tgan, bu ham bir sabablardan biri. Xullas sabablari juda ham ko'p. Endi bo'lar ish bo'ldi. Siz shu kasallik bilan kasallandingiz. Endi shunaqa holat yuz berdi. Bundan qochishi, afsus qilish iloji yo'q. Endi orqaga vaqt qaytmaydi. Endi faqat olg'a harakat qilib, o'zimizni sog'lom qilishga harakat qilishimiz kerak. Medikament nima qiladi? Medikament og'riq qoldiruvchi. Nervpotokka borsangiz ham xuddi shunaqa bo'ladi. Vroje bosiltiradi, ozgina mana xuruj davrini so'ndirib beradi, lekin batamom tuzatishi afsuski iloji yo'q. Aksariyat nevralgiya bilan og'rigan odamlar doimiy og'riq qoldiruvchi dorilar bilan yuradi. Boshlanishiga bitta ichadi bir kunda. Borgan sari kasallik shunaqa holati bitta bo'ladiki, avvaliga qisqa davrda og'riydi. Masalan 3-4 minut tur yoki 5-6 minut yoki 1-2 kun og'riydi-da, yana vroje o'tib ketadi. Og'rimagandek bo'ladi. Biz xursand bo'lamiz, og'ridim, endi yaxshi bo'lib qoldim, bo'ldi, tuzaldim. Tuzaldim shekilli, chunki og'rimayapti. Yo'q, bu shunaqa boshlanadi. Birdaniga siz yillab qushab qolmaydi. Sudirga berib xuddi xuruj qiladi, borgan sari xurujlar davri kattayib, mana xurujlar orasidagi davr qisqarib boradi. Borgan sari surunkalik holatga kelib qoladi. Shunaqa qilib oxiri surunkalik bo'lgandagina biz buni
tushunib yetamiz. Chunki dori doimiy bo'lgandan keyin biz e'tibor beramiz va vrachga murojaat qilamiz. Ungacha o'zi o'tib ketadi. Chunki o'tgan safar ham bo'lganida yoki bir oy oldin ham shunaqa bo'ldi, bir og'rida o'tib ketdi, mayli. Deb o'sha o'tib ketishini kutaveramiz. Bu ham noto'g'ri. Shunaqa qilib borgan sari bitta bezbolik shi ichasiz, keyin ikkita ichiladi. O'sha uchinchisini ichadigan bo'lsangiz, yo siz umuman hattoki ikkita bezbolik shi ichadigan odam ham bir kunda bu sog'lom hayot kechira olmaydi. Nimaga? Bir fikrini jamlab, bir muhim ishini qila olmaydi, uyqusirab yuradi, lohaslanib yuradi, eziladi. Chunki og'riq qoldiruvchi baribir nimamizga, miyamizni faollashtirishga ta'sir qiladi. Shuning uchun bu ham yechim emas, og'riq qoldiruvchi ham bu yechim emas. Endi nima qilish juda ham yaxshi samara beradi. 100% deyish bu Allohga xush kelmaydi, lekin sizga 90% natija beradi. Buni biz tarixga biroz nazar tashlaymizda. Sobiq ittifoq kotibi Brejnev to'g'risida hujjatli filmlar bor. Men mana shu videoni oxirida sizlarga yana ham tushunarli bo'lish uchun qo'yaman. Hammamiz bilamiz, Brejnev ham traniy nerv bilan kasallangan, ya'ni yuz palachi bo'lgan o'sha odamda. Mana Kremlda qanday buyuk mediklar, vrachlar, professorlar ishlagan, lekin afsuski ular ham yechim topib bera olmagan, ya'ni davo topisha olmagan Brejnev kasalligiga borgan sari yuz mushaklari umuman ishlamay qolgan. Traniy nervda shunaqa bo'ladi. Borgan sari odam mana shu tarafini avaylaydida, endi qaysi tarafi og'rigan bo'lsa, o'sha tarafini og'rib qolmasligi uchun avaylab, ovqat yeganda faqat og'rimagan sog'lom tarafini chaynaydida. Natijada mushaklar ishlamasdan o'zini ishlash qobiliyatini yo'qota boshlaydi va borgan sari og'iz qishayib, bir tomon umuman ishlamaslikka yetib boradi. Brejnev ham shunaqa bo'lgan, oxiri vrach, Kreml vrachlari nima qilgan, ya'ni veterinariya institutidagi mana shu taksillar bilan ishlovchi professorga murojaat qilishyapti. U odam asalari zahrini tavsiya qiladi, lekin o'zini Kremlga yaqinlashtirishmaydi. Chunki qoidasi shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak. U uchta ari beradi va qayerga chaqtirish kerakligini o'rgatadi. Ana shu Kreml vrachlariga va ular uchta ari qo'yadi. Uchta ari qo'yganda ertasi kuni yuz ishlashni boshlaydi, ya'ni nervlar uyg'onishni boshlaydi. Bir hafta mana shu asalari bilan davolangandan keyin katta majlis minbariga chiqib majlis o'tkazadi. Va mana shu apiterapiya o'sha paytda Kreml amaldorlari ichida juda ham ommalashgan bo'ladi va uni oilasi va Kremlda mana shu amaldorlar oilasi davolangan sekretni, ya'ni sirli davolanish metodi hisoblangan. Endi hozir unaqa emas. Allohga shukrki, bu sirli emas. Mana shu apiterapiya nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda juda ham ommalashib boryapti, juda ham keng qamrovda. Shuning uchun ham kayfiyatni tushirmagan holda, agar siz yoki yaqinlaringiz, tanishlaringiz, qarindoshlaringiz kimdir shu kasallik bilan davolangan bo'lsa, ularga yetkazishingizni iltimos qilardim. Chunki siz orqali, biz orqali mana shu insonlar shifo topsa, ya'ni hayoti yana ham sog'lom bo'lib, go'zal, sog'lom hayotga qaytsa, bunaqa baxtdan ortiq baxt yo'q menimcha inson uchun. Kimgadir shu darajada yordam bera olsangiz, bu juda ham katta baxt. Shuning uchun maslahat berishingizni iltimos qilaman. Yoki o'zingizda bo'lsa, klinikamizga murojaat qilinglar. Allohga shukrki, buni iloji bor. Bo'ldi endi kasal hayotda unutamizda, sog'lom hayotga, sifatli hayotga kirib boramiz. Shuning uchun ham aytiladi, asalari bu shunchaki ari emas, bu sizni salomatligingiz. Gippokratni bir gapi bor, agar sizga hech narsa ta'sir qilmasa, siz asalariga murojaat qiling deyiladi. Shuning uchun hammangizni kutib qolaman. Traniy nerv nevralgiyasini yagona yechimi apiterapiya. Hammalarni kutib qolaman. Mana shu kasallik haqida savollaringiz bo'lsa yoki qanaqadir yana qo'shimcha ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyalarni kutib qolaman. Xudo xolasa yana bu mavzuni davom ettiramiz degan umiddaman. Salomat bo'linglar va albatta podpiska bosishni unutmang. Chunki yana ham keyinchalik qiziqarli videolar chiqarishimda sizlarning savollaringiz menga turtki bo'ladi va oldingi videolarimizni ko'rib yana ham ko'proq apiterapiya haqida ma'lumot olishingiz mumkin.
Salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Достоверные сведения, что кремлевские врачи большое внимание уделяли нетрадиционным методам лечения, в том числе и апитерапии, собирая и обобщая в своей практике ее лучшие традиции и методы. Например, когда Иосиф Сталин перенес свой первый инсульт, его поднял на ноги взвар из-под мора пчел. Начиная с 70-х годов прошлого века, мед и продукты пчеловодства появились в меню советского правительства. Пчелопродукты стали особенно популярны именно в конце 70-х, во время правления Леонида Ильича Брежнева. Какой красивый мужчина! Сам Сталин не смог сдержать восхищение, впервые увидев Леонида Брежнева в 1950 году. Но, увы, ничего не длится вечно. С годами и Леонид Ильич стал сдавать. Невнятная речь, застывшие черты лица вызывали нелепые слухи о неизлечимой болезни генерального секретаря партии. В 1978 году Борис Николаевич Орлов, один из лучших в стране специалистов по ядам животного происхождения, был приглашен в Кремль. Он уже знал, что у Брежнева паралич лицевого нерва, и предложил провести процедуру пчелоужаления. Добро на укусы пчел Леонид Ильич дал сразу. Оказывается, его дед был заядлым пчеловодом. Но возникла проблема с врачебным окружением генерального секретаря. Орлова до тела не допустили. Но он убедил, что вероятность исцеления довольно высока. Ситуация была ответственная. Сделали слепок лица Брежнева, на котором он указал три точки, куда сажать пчел. Кремлевские врачи были потрясены. Всего трех пчел хватило, чтобы уже на следующий день Брежнев начал шутить и улыбаться. А через неделю генеральный секретарь весьма удачно выступил по центральному телевидению. После этого пчелы прочно прописались в кремлевской медицине, где ими в первую очередь лечили скрипящие и ноющие суставы немолодых партийных боссов. Профессор Орлов за исцеление Брежнева получил царский подарок – разрешение организовать научный комитет по пчеловодству и апитерапии при Комитете СССР по науке и технике. Но еще долгие годы апитерапия и продукты пчеловодства были доступны только узкому кругу партийной элиты.